Assalomu alaykum. Siz eng texnologik va gadjet smol kanaldasiz. Ya'ni Texno Gadget US kanalidasiz. Sizdan Kamila Fazliddin va bugun antiqa smartfon Vivo X70 Pro Plus smartfon haqida gaplashamiz. Albatta, ushbu smartfonni bizga Vivo kompaniyasi taqdim etdi. Demak, odatda aynan O'zbekistonda sotiladigan smartfonlar taqdim etishardi. Demak, bu smartfonni ham O'zbekistonda sotilishi rejalashtirilgan ekan, lekin afsus hozir ushbu rejadan chiqib ketishgan. Sababi bilasizlar, Vivo'ni o'z har doim narxlari nisbatan qimmatroq bo'ladi Redmi, Xiaomi'larga qaraganda. Lekin flagman smartfoni haqiqatdan ham yaxshi bo'lgan smartfonlardan biri. Va albatta ushbu smartfon kimlar hozir ushbu tavsifni kimlar ko'rish kerak degan savol tug'iladi. Ya'ni iPhone'daki yaxshi suratga oladigan, videoga oladigan, lekin iPhone'ga o'tolmaydigan, ya'ni Android'da qolib shunaqangi yaxshi foto va video imkoniyatlariga ega bo'lgan smartfon xohlagan odamlar uchun aynan mana shu smartfonni videoni oxirigacha ko'rsanglar sizlarga kerakli bo'ladigan, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni sizlar bilan ulashishamiz. Keldi, korobkasini ko'rib chiqamiz, nimalar bilan jihozlanganini. Komplektini ko'rdinglar, hamma narsasi bor, hattoki aynan displeyda zavodda o'sha plyonkasiga qachon ham yopishtirib qo'yilgan, ya'ni hamma narsasi bor, lekin bitta narsa bor, demak bu aynan Hindiston versiyasi. Bundan tashqari buni Xitoy versiyasi ham bo'ladi. Aynan Xitoy versiyasida nimagadir demak standart simli naushnik o'rniga Bluetooth naushnikni komplekti kelar ekan. Juda ham antiqa, shaxsan o'zim aniq bilmayman, agarda Xitoydan zakaz qiladigan bo'lsa komplektiga naushnigi Bluetooth naushnik bo'ladi yoki oddiy simli naushnik bo'ladi, lekin simli naushnik ham yomon emas, aynan prixodniklari ham bor. Sababi smartfonda 3,5 mm mini jack yo'q, bu tabiiy hol. Aynan Android flagman smartfonlarga kelinglar, smartfonni dizaynidan boshlaymiz, aynan tavsifimizni. Orqa tarafi matovi shisha bilan jihozlangan, shokka o'xshagan, barqitga o'xshagan matovi effekti juda ham zo'r, qo'lga yaxshi yoqadi, ya'ni qo'lda juda ham sirpanib ketmaydi, lekin qo'lga chippeda ham yopishmaydi. Oldi tomoni qayrilgan shisha, ramkasi alyumindan va tepa qismi ham shisha, aynan tepasini ko'rib turibsizlar. Professional Photography deb yozilgan, ya'ni Vivo X seriyasidagi smartfoni, X50, X60 smartfonlarni ham biz tavsif qilganmiz. Har doim aynan videoda ham stabilizatsiyasiga juda ham katta e'tibor berishardi. X60 da gimbal degan stabilizatsiyani ham qo'llashgan edi. Aynan ushbu smartfonda ham demak, kamera jihatlari haqida alohida to'xtalib o'tamiz. Pastki qismida Type-C razyomi, mikrofoni, multimedia dinamigi va SIM karta latogi. SIM karta latogiga ikkita SIM karta qo'ysa bo'ladi yoki bitta SIM karta, bitta flash xotira. Flash xotirani 1 terabaytgacha qo'yish imkoniga egamiz. Chap tomonda hech narsa yo'q. O'ng tomonda esa ovozni boshqarish va o'chirib yoqish tugmalaridan iborat. Barmoq izi skaneri displey ostida joylashtirilgan. Juda ham tezkor deyolmayman, lekin 10 tadan 1 martagina xato qilishi mumkin. U ham kamdan-kam holatlarda. Oldi kamerasi nuqta ko'rinishda joylashtirilgan. Displeyi AMOLED LTPO 678 dyum, 1400 ga 3200 piksellarga ega, 517 ppi 1 dyumga piksellar soni 120 Hz displey yangilanish tezligini qo'llab-quvvatlaydi. HDR 10 plus kontentini ham qo'llab-quvvatlaydi va yorug'ligi 1500 nitgacha yetadi. Aynan Samsung kompaniyasining Y5 nomli hozirgi paytda eng sifatli, eng yaxshi bo'lgan displeylar bilan jihozlangan. Aynan displey yangilanish tezligini 120 Hz ga qo'yganimizda hech qanaqa muammo
muammosi ishlaydi. Smartfon 4500 mAh soatli akkumulyatorda jihozlangan. 55 wattlik quvvatlash moslamasi komplekti keladi. Quvvatlash moslamasini ko'rgan bo'lsangiz, aynan bu Hindiston versiya bo'lgani uchun aynan vilkalari sal qalinroq, demak, Yevropa standartlariga to'g'ri kelmaydi. Boshqacharoq, bundan tashqari 50 wattli simsiz quvvat olishga ham ega. Demak, Vivo kompaniyasi 50 wattli tezkor simsiz quvvat berish uskunasini ham ishlab chiqargan. Bundan tashqari 10 wattli reversibl, ya'ni o'zidan quvvat berish imkoniga ham ega. Ishlash vaqti YouTube'da yarim soat 480p video ko'rganimizda 4% quvvat ketdi. Lekin PUBG Mobile'ni ekstremal, ya'ni kadr tezligini ekstremalga qo'yganimizda 10% quvvat ketdi, ya'ni nisbatan ko'proq. Demak, smartfon hali PUBG Mobile'da 90 FPS gacha display yangilanish tezligini qo'llab-quvvatlaydigan darajada o'yna bo'lmaydi. Lekin umuman olganda buni turli xil yo'llar bilan ham amalga oshirsa bo'ladi. Sababi smartfonda Snapdragon 888 Plus protsessorini jihozlangan, Adreno 660 bilan birgalikda ishlaydi. AnTuTu natijalarini, Geekbench natijalarini ko'rib turibsizlar, juda ham yuqori darajada, hattoki AnTuTuda birinchi o'rinni oldi deb ko'rsatyapti. Va AnTrotling testiga natijasi ham umuman olganda Snapdragon 888 Plus ga xos va mos ravishda, ya'ni u aynan Snapdragon 888 dan ko'ra kamroq qiziydi, lekin umuman qizishi bor. Hattoki uzoq vaqt videoga olsak ham qizishi bo'ladi. Uzoq vaqt sal og'irroq ilovalarni yoki og'ir ilovalar orasida tezkorlik bilan almashib ishlatiladigan holatlarimizda ham sekin qizishi boshlaydi. Smartfon narxlari haqida gapirishdan oldin, Android 11 ni ishlaydi, Fantasy OS o'zining grafik qobig'iga ega. Doimiy xotira turi UFS 3.1, operativ xotira turi esa LPDDR5. Smartfon narxlari qanaqa desangiz, demak, Vivo kompaniyasi tomonidan rasman olib kirilmaydi, lekin biz aynan ushbu smartfonni Xitoydan, Xitoy versiyasini olib kelishimiz mumkin. Narxlari 8256 GB versiyasi 980, 12256 GB versiyasi 1070 va 12512 GB versiyasi 1250 dollardan olib kelishimiz mumkin. AMI registratsiya va turli xil boshqa savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat Texnogadget.uz yoki Uzgadget.shop kanallarimizda savol bersangiz bo'ladi. Demak, smartfonni qo'limdagi qora va oranjli ranglari bor. Aynan mana shu qora rangini menimcha juda ham chiroyli ko'rinadi. Vivo X70 Pro Plus stereo dinamikdan jihozlangan. Aynan ushbu stereo dinamiki umuman olganda yomon emas, hozir eshitib ko'rishimiz mumkin. Lekin ushbu smartfonni dinamiklarini hozirgi paytda Android smartfonlar ichida, demak, stereo dinamikni nisbatan kuchliroq bo'lgan smartfon Xiaomi Mi 11 Ultra bilan ham hozir solishtirib ko'ramiz va o'zingizlar eshitib guvoh bo'lasizlar, qaysi biri yaxshiroqligiga. O'ng qo'limizda Vivo X70 Pro Plus, chap qo'limizda Xiaomi Mi 11 Ultra. Kelinglar, ikkala smartfonni audio imkoniyatlarini tekshirib ko'ramiz. Qaysi biri? Demak, ikkalasi ham stereo dinamikaga ega, qaysi biri yaxshiroq, balandroq, sifatliroq musiqani ta'minlab bera oladi. X70 dan boshlaymiz. Menimcha sezildi aynan farqi, demak Mi 11 Ultra haqiqatdan ham stereo dinamiklari aynan Vivo X70 Pro Plusdan ko'ra yaxshiroqligini menimcha sezdinglar, ko'rdinglar va eshitdinglar. Demak, stereo dinamik yaxshi, lekin eng zo'r emas hozirgi paytdagi Android smartfonlar ichida eng zo'r deb hisoblamasak ham bo'ladi, lekin umuman olganda chidisi bo'ladi. Albatta, smartfon hozirgi paytda o'zida ham birinchi chiqqan paytda ham narxlari aynan Mi 11 Ultra dan ko'ra nisbatan sal arzonroq bo'lib turibdi. Lekin ushbu smartfonni Mi 11 Ultra ga yana bitta bog'laydigan tomoni Samsung kompaniyasidan chiqarilgan 50 megapiksellik Gen 2 moduli bilan jihozlangan.
Albatta, yana bitta tomoni antiqa tomonlardan biri. Ushbu smartfondagi 4 ta kameralarning hammasida stabilizatsiya bor. 3 tasida optik stabilizatsiya, ya'ni tasvirni ravonlashtirib beradigan va keng burchakli suratga oladigan kamerasida esa gimbal, ya'ni o'zinikisini o'sha bulutli stabilizatsiya deyishadi. Ya'ni optik stabilizatsiyadan ham ko'ra yaxshiroq bo'lgan stabilizatsiyasi bilan jihozlangan videodagi suratni tasvirni maksimal ravon qilib, maromda ushlab beradigan funksiyasi aynan 4 ta kamerasida ham mavjud. Keling, endi kamerasi bilan tanishib chiqamiz. 50 megapikselli asosiy kamerasi, diafragmasi f1.6, lazer avtofokusga ega, optik stabilizatsiya bor. Keyingi kamerasi 8 megapikselli periskop, ya'ni telefoto 5 karralik zoom amalga oshirish imkoniga ega, 8 megapiksel va diafragmasi f3.4. Unda ham optik stabilizatsiya ega, 12 megapiksellik kamerasi ham telefoto optik stabilizatsiyaga ega, 2 karralik zoom amalga oshiradi, diafragmasi f1.6 va 48 megapiksellik tepadagi kamerasi Sony'ni IMX598 yangi datchik bilan jihozlangan, 114 darajali va ushbu kamera ham gimbal stabilizatsiyasi bilan jihozlangan. Bundan tashqari aynan orqasida Zeiss deb yozilgan yozuv turibdi. Demak, Zeiss optikasi bilan jihozlangan va yana bitta qizil yozuvchani ko'ra T degan, ya'ni bu Zeiss T linzalari bilan jihozlangan. T linzalari bu aynan tasvir odatda linzalar plastik bo'ladi, bunda esa aynan shisha va shuni hisobiga yorug'likni yaxshi o'tkazadi va umuman tasvirni juda ham tiniqlashtirib beradi. Va yana bitta funksiyasi aynan mana shu linzalar orqali, ya'ni quyoshga yoki biron bir yorug'likka, lampaga tunda kunduz kuni qaratganimizda kameramizni yorug'lik nurlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bu qanaqadir miqdorda tasvirga o'zgacha jilo beradi, chiroylilashtiradi va shu bilan birgalikda qanaqadir tasvirni sal sifatsizroq professionallar kabi olinmaganligini ham ko'rsatib qo'yadi. Lekin aynan mana shu smartfonda bu narsa anchagina pasaytirilgan, umuman yo'q qilinmagan. Asosiy kamerasida Full HD'de 60 FPS kechan, 4K'da ham 60 FPS kechan videosi bo'ladi. 8K 24 FPS kechan asosiy kamerasida videosi bo'ladi. Oldi kamerasi 32 megapiksel kamerasida esa Full HD 30 FPS kechan bor yo'q videosi bo'ladi. Agar shuni 60 qilishganda, menimcha juda ham yaxshi natija bo'lgan bo'lardi. Tungi rejimi juda ham antiqa, ya'ni ushbu rejimni keng burchakli yaqinlashtirish, bir karralik, ikki karralik yaqinlashtirishda ham tungi rejimda suratga, hattoki videoga ham olsa bo'ladi. Aynan videoga ham tungi rejimi bor, ya'ni video olayotganingizda tungi rejimni yoqib qo'yadigan bo'lsak, demak, tasvir anchagina yorug'lashadi aynan asosiy kamerasida. Oldi kamerasi aynan tungi rejimda suratlari juda ham yaxshi, lekin videosi unchalik yaxshi chiqmaydi. Aynan video imkoniyatlari tungi rejimda video olish imkoniga ega emas, faqatgina standart rejimda videoga oladi. Surat va videolarni yaxshi va ravon olishida ushbu smartfonda V1 chipi qo'llanilgan, ya'ni Vivo kompaniyasi o'z tomonidan ishlab chiqarilgan ushbu chip, demak, tasvirni qayta ishlashda o'z hissasini qo'shadi. Albatta, o'zicha xatoliklar bo'ladi, lekin bu sun'iy intellekt qayta ishlashda, suratlarni qayta ishlashda maksimal, demak, suratlarni yaxshi ishlab berish, tabiiy ishlab berishga harakat qiladi va qanaqadir miqdorda bunga natijaga erishadi. Tabiiy deganimizda bu yerda aynan Zeiss degan funksiyasi bor. Agarda Zeiss funksiyasini yo'qotadigan bo'lsak, tasvir maksimal haqqoniy ranglarni ko'rsatish boshlaydi. Shaxsan men ja unchalik sezmadim, lekin ushbu funksiyani borligi juda ham antiqa. Bundan tashqari kamera imkoniyatlari juda ham aqlli qilib ishlangan, ya'ni standart foto rejimida, demak, birdaniga qorong'i obyekt yoki qorong'i joyda suratni olish boshlasa, avtomatik ravishda tungi rejim yoqiladi. Ushbu rejim suratlarga olish ham, videolarga olish ham menga yoqdi. Aynan suratlarga olishda bundan tashqari Super Moon, ya'ni tunda oyni rasmga olsa bo'ladigan funksiyasi bor. Bu aynan Samsung kompaniyasini S21 Ultra'sida ham ko'rgan edik. Ya'ni sun'iy intellekt orqali aynan haqiqiy suratni emas, balki chizilgan suratni bizga chiqazib beradi. Buni aynan Xiaomi Mi 11 Ultra bilan Galaxy'sini birinchi tungi rejimda suratga oldik oyga va umuman olganda aynan Vivo X70 Pro Plus'da bu natija yaxshi ko'rindi. Super oy rejimida olib ko'raman desam, natijani ko'ryapsizlar, farqini ham ko'ryapsizlar. Demak, real holatda oy bu darajada katta emas edi va bu darajada tiniq undagi, demak, suratlarni, undagi dog'larni ko'rish qiyin bo'lar edi real hayotda, lekin bu aynan sun'iy intellekt buni oyligini bilib,
va taxmini qanaqa ko'rinishdaligini bilib turib bizga chizib berdi. Shu sababli hali oyi yaxshi oladigan smartfonlarning kamerasini hali uchratmadik. Ko'pchiligi shunaqangi chizish bilan shug'ullanadi. Hattoki Google Pixel 4X smartfonda ham bu darajada yaxshi oyi ko'rsatib bera olmaydi, lekin tungi rejimda videolar olishi, foto olishlari aynan Vivo X70 Pro da, hattoki Google smartfondan ham yaxshiroq oldi deb o'ylayman va menga aynan mana shu smartfonni kamera imkoniyatlari yoqdi. Albatta, smartfon Wi-Fi 6, NFC, Bluetooth 5.2 bilan jihozlangan, undan tashqari Bluetooth A2DP, aptX HD va aptX Adaptive qo'llab-quvvatlaydi. Vivo X70 Pro Plus smartfonni boshlang'ich narxi, agar biz olib keladigan bo'lsak, $980. Umuman olganda $980 hozir nima olsak bo'ladi. Albatta, iPhone 13 yoki 13 Pro bir muncha vaqt o'tgandan keyin Samsung Galaxy S21 Ultra yoki Xiaomi Mi 11 Ultra ni ham narxlari shunaqa, demak 980 990 dollar atrofiga tushgan boshlang'ich xotirali versiyalari va boshqa, demak kamera imkoniyatlari bo'yicha, demak ushbu smartfon bilan yoki ushbu smartfon ular bilan bellasha oladigan boshqa smartfonlar hozircha yo'q. Albatta, iPhone 12 Pro Max, iPhone 12 deyishlar mumkin yoki 12 Pro. Albatta, iPhone 12 Pro da tungi rejimda bu qadar, Pro da ham, Pro Max da ham hali tungi rejimda yaxshi qayt ishlash yo'lga qo'yilmagan edi, lekin iPhone 13 da bu narsa juda ham yaxshi yo'lga qo'yildi va hozirgi paytda juda ham ko'pgina videolar va misollardan ko'ramiz. Va albatta buni vaqt ko'rsatadi hammasini, ya'ni ushbu smartfon qanchalik yaxshi sotiladi va qanchalik zo'rligini. Agarda sizga ushbu smartfon yoqqan bo'lsa va videongiz yoqqan bo'lsa, albatta baho beringlar. Like, dislike farqi yo'q, baho bersizlar. Agarda bizani qo'llab-quvvatlamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, albatta kommentda to'g'ri so'z yozib ushbu videomni do'stingizga ulashsangiz xursand bo'lamiz. Instagram, Telegramda bizni kuzatishda davom etinglar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha assalomu alaykum.